Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan algebra darsida xatolikni baholash mavzusini o'rganamiz. Demak, avvalgi darslarimiz asosida shu mavzuni yoritishga harakat qilamiz. Mavzuni boshlashdan avval bir masalaga diqqatingizni qaratmoqchiman. Masalani shartini diqqat bilan tinglang. 8-sinf o'quvchisi Baxtiyor kunga boqar tez o'sishini sezdi. U bir sutkalik o'sish kattaligini hisoblamoqchi bo'ldi. O'lchash uchun oddiy maktab chizg'ichi va ruletkani oldi. Chizg'ichning birlik kesmalari 1 mm, ruletkaniki esa 1 sm. Qaysi asbobda o'lchash aniqroq bo'ladi? Aynan shu savolga javob topishimiz kerak bo'ladi. Demak, bunda biz xulosa qilishimiz so'ralmoqda. Chizg'ich bilan o'lchash natijasida aniqroq. Chunki uni millimetrlarda o'lchanadi. Chunki uning birlik kesmalari kichikroq olingan. Ruletkaniki esa biroz kattaroq. 1 sm kattami, 1 mm kattami? Albatta, chizg'ich bilan o'lchaganda natijamiz aniqroq chiqadi. Demak, xatolik ham kichik bo'ladi. Tushunib oldingizmi? Aynan bugungi mavzuimiz xatolikni baholash ekan, shu masalani birgalikda tahlil qilib oldik. Keyingi masalaga diqqatingizni qarating. Sut qadog'ida uni saqlash harorati 4 plus minus 2 gradus selsiy ekani ko'rsatilgan. Sutni saqlash haroratining oralig'ini ko'rsating deb bizga masala berilmoqda. Aynan bu haroratni qanday qilib ko'rsatamiz? Demak, buning uchun bizda formula bor edi, avvalgi darsimizda yozib olgan edik. Modulda x minus a formulasidan foydalanar edik. U kichik yoki teng h'dan deb berilgan. Bunda demak 4 minus 2 kichik yoki teng T'dan, ya'ni temperatura haqida gap ketmoqda va 4 plus 2. Mana bu ko'rinishni biz qo'sh tengsizlik ko'rinishiga almashtirib olamiz. Demak, 4 dan 2 ni ayirdik 2 gradus selsiy, kichik yoki teng y va u ham kichik yoki teng 6 gradus bo'lar ekan. Tushunib oldingizmi? Demak, bunda biz saqlash haroratining oralig'ini ko'rsating deganda aynan o'rtaga harorat belgisini yoki bo'lmasam noma'lum x sonni qo'ysak ham o'rinli bo'ladi. Bizga masalamizda aynan mana bunday ko'rinishdagi plus minus ishorali amal berilgan bo'ladi. Demak, keyingi masalaga diqqatingizni qarating. Detal asosini o'lchashda chizg'ich, shtangen sirkul mikrometrdan foydalanildi. Bunda quyidagi natijalar hosil bo'ldi. 7.9 mm, 12 mm, 17.188 mm. Natijalar qaysi asboblarga tegishli ekanligini ko'rsating deyilmoqda. Demak, mana chizg'ich tasvirlangan, shtangen sirkul va mikrometrlar chizmada tasvirlangan. Endi diqqat qiling. Demak, aniqligi 0.10 sm, aniqligi 0.1000 sm, aniqligi 0.10000 sm deb kiritilgan. Demak, bizda pastda 7.9 mm, 12 mm va 17.188 mm ko'rsatkichlar berilgan. Aynan shu ko'rsatkichlar qaysi asbobga tegishli ekanligini biz ko'rsatishimiz kerak. Uning uchun bizga mana bu yuqoridagi ma'lumotlar yordam beradi. Demak, 0.1 sm-gacha aniqlikda albatta bizda bu 12 mm ekanligini aniqlab beruvchi chizg'ichdan foydalaniladi. Demak, keyingisi bizda 7.9 mm-ni aniqligi 0.1 sm bo'lgan shtangen sirkul aniqlab beradi.
va oxirgi asbobimizda demak aniqligi 0.1 santimetrga teng bo'lgan aniqlikda o'lcham 17.188 mm'ni tashkil qilar ekan. Tushunib oldingizmi? Proyektor balandligi 80 santimetr bo'lgan A ekranni to'liq yoritadi. A ekran proyektordan 250 santimetr uzoqlikda turibdi. Balandligi 160 santimetr bo'lgan B ekranni qanday uzoqlikda joylashtirsak, xatolik plus minus 1 santimetr berilgan. Ekran to'liq yoritiladi va proyektorning sozlamasi o'zgarmaydi deb savol berilmoqda. Demak, buning uchun quyidagicha yo'l tutamiz. Ekrandagi chizmaga diqqatingizni qarating. Demak, ekran balandligi va proyektorgacha bo'lgan masofa to'g'ri proporsional kattaliklardir. Demak, qarang, birinchisida 80 va ikkinchisida 160 berilgan ularning balandligi. Va bu yerda biz mana bu x oralig'ini topishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun to'g'ri proporsional bo'lgandan keyin 80 ni 160 ga nisbatini tenglaymiz 250 ni x ga nisbatiga. Aynan bunda proporsiyadan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Demak, 80 bilan 160 ni qisqartirish natijasida 1 taqsim 2 barobar 250 taqsim x hosil bo'ldi. Demak, B ekrangacha bo'lgan qisqa masofa, demak 500 ga teng bo'ldi. Uning xatoligi plus minus 1 deyilmoqda. Ya'ni 499 ham bo'lishi mumkin, 501 ham bo'lishi mumkin ekan. Tushunib oldingizmi? Aynan bu ko'rinishdagi masalalar bizning darsligimizda juda ham ko'p. Bu namunadan foydalanasiz degan umiddaman. Demak, javob 499 santimetr, kichik yoki teng x, u ham kichik yoki teng 501 santimetr. 499 bilan 501 orasida joylashgan deb ifodalanadi. Demak, ipg'altagida quyidagicha yozuv bor. 40 plus minus 3 santimetr. Ya'ni bunda ipg'altagining uzunligi, misol uchun 40 metr bo'ladigan bo'lsa, 3 santimetr plus minusi bor. 3 santimetr ko'p bo'lishi mumkin, 3 santimetr kam bo'lishi mumkin deyilmoqda. Demak, ip qanday uzunlikda bo'la olmaydi? Vazifaga e'tibor bering. Demak, 35 metr bo'lishi mumkinmi deyilmoqda? 40,5 metr bo'lishi mumkinmi? 39 metr bo'lishi mumkinmi? 44 metr bo'lishi mumkinmi? 41 metr bo'lishi mumkinmi degan savol. Aynan bu savolga javob berish uchun biz mana bu plus minus ishorali amalga e'tibor berishimiz kerak. 40 ga 3 ni qo'shsak 43, 40 dan 3 ni ayirsak 37. Demak, 37 bilan 43 ning orasidagi kattaliklar to'g'ri javob bo'ladi. Demak, bizda 40,5 to'g'ri keladi, 39 to'g'ri keladi va 41 to'g'ri keladi. Demak, noto'g'ri javoblar 35 va 44 ekan. Tushunib oldingizmi? Demak, bu masalalarda qanday ishlanadi? Demak, darslik bo'yicha ishlashga o'tamiz. Topshiriq berilgan. Y soni qanday oraliqda joylashgan deb savol berilmoqda. Y barobar 1.127 plus minus 0.10 deyilgan. Demak, Y'ni biz qo'sh tengsizlik ko'rinishida joylashtirib olishimiz kerak. Demak, chap tomoniga 1.127 minus 0.10, kichik yoki teng Y, u ham kichik yoki teng 1.127 plus 0.10 oraliqni olamiz. Demak, bunda amallarni bajarsak, 1.127 dan 0.10 ni ayirsak 1.107 bilan 1.147 ni oralig'ida joylashgan ekan. Demak, savolga to'g'ri javob beradigan bo'lsak, Y soni 1.107 bilan 1.147 ni orasida joylashgan deb javob beramiz. Tushunib oldingizmi? Darsligimizdagi 290-topshiriq. Demak, bu topshiriqda
To'rtta misol berilgan, aynan bittasini namuna sifatida ko'rsatib beraman. X barobar 4 plus minus 0.1 ekani ma'lum. X sonining kami bilan va ortig'i bilan olingan taxribiy qiymatlarini toping deyilmoqda. Demek bu topshiriqni bajarishda kami bilan desa ayiramiz, ko'pi bilan desa qo'shishimiz kerak bo'ladi. Demek bunu qanday qilib yozamiz? Oralig'ida yozib olamiz, ya'ni qo'sh tengsizlik ko'rinishida yozib oldik. Kami bilan 4 minus 0.1, ko'pi bilan 4 plus 0.1 va ularning oralig'iga x ni joylashtiramiz. Demek bu tengsizlikni amallarini bajaradigan bo'lsak, 4 dan 0.1 ni ayirdik 3.9 kichik yoki teng x hosil bo'ldi. Va 4 ga 0.1 ni qo'shdik, 4.1 hosil bo'ldi. Demek x eng kami bilan 3.9 va ortig'i bilan 4.1 taqribiy qiymatlarini orasida yotar ekan. Tushunib oldingizmi? Tushunib olgan bo'lsangiz, keling endi siz bilan 294-chi misolni ishlaymiz. Bu misolda isbotlang deb bizga vazifa berilmoqda. Birinchisi 2.7 soni 2.10000dan 7356 sonining 0.15 gacha taqribiy qiymati ekanligini isbotlashimiz kerak bo'ladi. Bu misolni isbotlaganimizda biz qanday ko'rinishni keltiramiz? Demek yozamiz modulda 2.10000dan 7356 minus 2.7. Bu kichik bo'lish kerak 0.5dan. Demek e'tibor bering. Modulning ichini o'zini ishlab olamiz. 2.10000dan 7356 dan ayiramiz 2.7 ni. Barobar bu 0.10000dan 356 bo'ladi. Ana endi moduldan chiqaradigan bo'lsak 0.10000dan 356 dan aynan kichik bo'lish kerak 0.10dan. Demek modulda aynan shu sonning o'zi 0.10000dan 356 haqiqatdan ham kichik 0.5ni biz mana bunday ko'rinishda taqqoslab olar edik. 10000dan 5000 deb olamiz. Demek 356 kattami, 5000 kattami? Demek bu tengsizlik bizda o'rinli ekan. Aynan xuddi shu usulda isbotlanadi. Endi ikkinchi misolimizda ham xuddi shunday yo'l tutiladi. Bunda 0.127 soni 40dan 11 kasrning 0.101 gacha aniqlikdagi taqribiy qiymati ekanligini isbotlashimiz kerak. Demek bunda ham modulda 40dan 11 ayiramiz 0.127 ni. Bu kichik yoki teng bo'lish kerak 0.101 ga. Demek modulni ichidagi amalni bajarib olamiz. Minus 100dan 27. Demek 100 bilan 40 umumiy maxraj 200 tanlab olamiz. 200 bo'lish uchun birinchi kasrni demek 5 marta orttiramiz. Bu yerda 55 minus 200dan 27 ni demek 2 marta orttirishimiz kerak. Bunga 5, bunga 2 beradigan bo'lsak 54 bo'ladi. Barobar 200dan 1 hosil bo'ldi. Endi 200dan 1 modulda bizda 200dan 1 ning o'zi hosil bo'ladi. Hop, buni 10 lik kasrga aylantirib qo'yadigan bo'lsak, buni 5 ga ko'paytirishimiz kerak. Demek bu 0.1000dan 5 va albatta 0.1000dan 5 kichik 0.100dan 1 va shu tariqa isbotlab oldik. Tushunib oldingizmi? Endi sizga
yakuni vazifani bermoqchiman. Qaysi o'lchov aniqroq? Demek x barobar 8.143 plus minus 0.10 x barobar 8.143 plus minus 0.1000 metrda berilmoqda. Aynan bu vazifalarni yuqoridagi namunalar asosida bajarib qo'yasiz. Demek daftaringizga mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Darsligimizning 116-sahifasida berilgan 289-misoldan 292-misolgacha va 295-misoldan 297-misolgacha. Demek bu misollarni albatta yuqoridagi namunalar asosida bajarsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Shu bilan bugungi darsimizni yakunlayman. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.